Assalomu alaykum aka ukalar, kabutar ishqibozlari. Bugun sana 22 may 2025 yil Andijon soy kaptar bozoridamiz. Mo kaptarni qaranglar. Mo ko'ringlar. Mo moda nechi pul ekan aka? 400 400 dollar ekan aka. Ukalar, mo narchi? 2 million. Вообще bu ko'z ko'zi ham ko'hma ekan mana shularni. Gap yo'q mana ekan mana shu. Narxi 2 million ekan. Telefon nomeri yo'q ekanda. Ukalar, telefon yo'q ekan. Chiroyli a ukalar. Kaptarlar. Arobin aka, mo jupi nechi bu? 700 dollar. Jupi 700. Bolalarichi juvonalar? 300 dan. 300 dollardan. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 92 060 060 54 54 58. Bolaringizni bersin aka. Iqror aka, qizil to's sizdanmi? Nechi pul ekanmi? Artı Mo qizil to's 300 dollar. Mo modasichi? O da 150 dolar. Moda bog'chi narx. 200 dolar. Chinda nechi pul aka? 250 dolar. Telefon nomeringiz nechi? 97 044 39 044 39 00. 00. Bular ham sizdanmi? Mo moda nechi pul aka? O da 200 dolar. Bu ham moda. Ha, 200 dolar. Bu yan moda 200 dolar. Çok Bu, bu ham moda deng. Aloqaga chiqarasizlar, Iqror akamdan hozirgi telefon nomeri. Bular kimdan ekan, hoji aka? Nechi puldan ekan narxlari? 100 dollar, 200 dollar, ha, holatiga qarab. O'ziga qarab ekan, ukalar. Telefon nomeringiz bormi, hoji aka? Telefon yo'q ekan, lekin chiroyli kaptarlar ekan. Aka, hakkalar nechi puldan narxlar aka? Nechi puldan nechi pulgacha? 800 mingdan aka 300 mingga. 300 mingga. Bu yerda bitta mono moda ekan a? Modasi nechi pul dedingiz? 500 ming dedingizmi? Telefon nomeringiz nechi aka? 94. 94 ha. 387. 387 34 32. Chiroyli hakkalar ekan ukalar. Aka bozoringizni bersin.